بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكان صحبتنا erkaklarni xotinlaridagi haqlari to'g'risida suhbatlashgan edik. Va bu haqlarni ko'pi ayolning eriga itoat qilishi yuzasidan kelib chiqqanini ham eslatib o'tgan edik. Va mu'mina muslima ayolning eri huzurida ado etishi lozim bo'lgan haqlar to'g'risidan suhbatni oxiriga yetkazgan edik. Ehtimol o'shanda ko'pchilikka musulmon ayolni vazifalari qancha ham ko'p ekan, birin-ketin bir nechta haqlarni ado etishi kerak ekan degan xayol kelishi mumkin. Lekin bugun muslima ayolning eridagi haqlarini gapirganimizda ayollarga yuklatilgan vazifalar oilada erkaknikini oldida hech narsa emasligi ayon bo'ladi. Buni ulgurjiroq tushunish maqsadida misol qilib aytishimiz mumkinki, bizning dinimizda ayolning haqqi eridagi haqqi ikki qismga bo'linadi. Moliyaviy haqlar, ma'naviy haqlar. Ana shu ikki haqdan bittasi ayolni zimmasida mutlaqo yo'q. Ya'niki oilada ayolga hech qanaqa moliyaviy majburiyat yuklatilmagan. Mu'mina muslima ayol oilaviy hayotida umri bo'yi bir tiyin kasb qilmasdan yashab o'tishi mumkin. Ya'ni yashaganda ham to'q, usti butun, farovon turmush ko'chirish imkoniga ega. Erkakni ayoli oldidagi, oilasi oldidagi vazifalari, mas'uliyat, majburiyatlari ayolga haq qilib berilgan narsalar aynan erkakning oila rahbari ekanligidan kelib chiqadi. Erkakni erkakligidan kelib chiqadi. Ana o'sha ikki qismning birinchisi bo'lmuş moliyaviy haqlar to'g'risida, ayollarning erlaridagi moliyaviy haqlari to'g'risida batafsil gapiradigan bo'lsak, ushbu haqlardan birinchisi mahr haqqi bo'ladi. Mahr haqqi deganda nikoh aqdi tufayli, ya'ni eri xotin bo'lish tufayli erkakning zimmasiga yuklatilgan, ayolga berishi lozim bo'lgan mol tushuniladi. İki cinsdagi ikki shaxs oila qurish niyatida kelishib ahdi nikoh bo'ldi. Eri xotin bo'lishdi. Ana shu paytda o'z-o'zidan ayolga haq sifatida erkak mahr berishi farzga aylanadi. Ana shu ahdi nikoh qilishdi. Rozi rizolik so'radi, ikkovi bo'ldi. Duo o'qildi, eri xotin bo'lishdi. Mana shu paytdan keyin bir oz o'tib kelishmasdan ajrashib ketsa ham berilgan tayinlangan mahrni yarimini erkak berish kerak. Ana qo'shilib birga bir yostiqqa bosh qo'yib yashasalar hammasini berishi lozim bo'ladi. Mahrni Alloh subhanahu va taolo farzligini
Qur'oni Karimning 4 oyatida qayta-qayta e'lon qilgan. Va tunnisa saduqatihinna nihla. Ayollarga mahrlarini chin qalbdan chiqarib bering deydi Alloh taolo. Ijirg'anib emas, qiynalib emas, norozi bo'lib emas, balki xursandchilik bilan chin qalbdan demak chiqarib erib o'zining ayoliga mahrni bermog'i farzdir. Mahrsiz nikoh bo'lishi mumkin emas. Ya'ni bo'ladi, mahrni bermasdan lekin kelishib qo'yib birga yashasa bo'ladi, ammo baribir mahrni beriladi. Nikohdan keyin ham, 1 yildan keyin ham, 10 yildan keyin ham, 40 yildan keyin ham eri o'lib qolsa ham baribir ayolning haqqi turadi. Alloh taolo qizlarimiz, kelinlarimiz, ayollarimizni qadrini ulug'lash uchun ularni oila qurishga ko'rsatgan jasoratlarini taqdirlash uchun qiymatlarini oshirish uchun mahrni haq qilib bergan. Ana mana shu, demak, mahr kelinlarning yolg'iz o'zlarini haqqi. Qancha so'rasalar haqqi bor. Qachon berishini tayin qilsa ham haqqi bor. Og'andan keyin ham mahr kelinga to'liq mulk bo'ladi. Nima qilsa o'zi biladi. Xohlasin jamg'arma qilib, mulk qilib olib qo'ysin. Xohlasin eriga qaytarib bersin. Xohlasin qarindoshlariga sovg'a qilsin. Xohlasin, demak, ishlab chiqarishni qo'yib ko'paytirishni chora tadbirini ko'rsin. O'zini halol pok mulki nima qilsa o'zi biladi. Nikoh o'qildi, mahr tayin qilindi, hamma narsa joyida turibdi. Hali er mahrni bergani yo'q yoki to'liq bergani yo'q. Shunda xotin, menga qachon mahrni to'liq bersang, keyin qo'l tegizasan desa haqqi bor. Yoki men shunaqa safarim chiqib qoldi, birga ketishimiz kerak desa, oldin mahrni ber, keyin ketamiz desa haqqi bor. Erkak mahrni bermasdan turib bu ishlarga talab qilish haqqiga ega emas. Mana shuning uchun, demak, erkaklar nima qilyapti? Oilani rahbari bo'lyapti, ularga mas'uliyat yukladi, deyapti. Rozi rizolik so'rab nikoh o'qilib, ikkovlari shar'iy tarafdan er xotin bo'lishlari bilan o'z-o'zidan kelinning nafaqasi kuyovga vojib bo'ladi. Nafaqasi deganimizda yashashi uchun ketadigan sarf xarajatlar. Kelinning oziq-ovqati, kiyim kechagi, turar joyi, dam olish, ta'lim olish, davolanish kabi hayotiy taqozolariga ketadigan barcha sarf xarajatlar erining zimmasiga vojib sifatida yuklatiladi. Alloh subhanahu va taolo nafaqaning erlarga vojibligini Qur'onda bayon qilgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam sunnatda bayon qilganlar, ulamolar jumhuri ijmoda bayon qilingan. Shar'iy manbalarni barchasida erga ayolning nafaqasi vojibligi ta'kidlangan. Alloh taolo a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim aytadi: "Li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi." Ya'niki moli mulki bor erkak nafaqani bersin. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Va askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum." Xotinlaringizni o'zingiz sokin bo'layotgan joyga sokin qiling, ya'ni turar joyini o'zingizga qanday bo'lsa shunday qilib bering deydi. Boshqa bir oyatda va alal mavludi lahu rizquhunna va kisvatuhunna bil ma'ruf. Bolaning otasining zimmasidadir uning onasini oziq-ovqatini,
kiyim kechagini bermoqlik. Demak, nafaqa haqqi ayolning erdagi ulug' haqlaridan biri, bu vojib, er uni ado etishga majburdir. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam ham bir qancha hadislarida valahunna alaykum rizquhunna va kisvatuhunna bil ma'ruf deb bayon qilganlar. Sizning zimmangizda ularni kiyim kechagi, oziq ovqati, boshqa narsalari ma'ruf yo'li bilan vojib bo'lgandir. Berasizlar. Hind binti Utba Abu Sufyonning xotini Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib shikoyat qildi. Allohning rasuli, erim Abu Sufyon baxil odam. Mani nafaqamni o'z vaqtida bermaydi. Shuning uchun o'zim va bolam uchun ketadigan sarf xarajatni undan berkitib olsam bo'ladimi? Deb so'raganlar. Shunda ha, o'zing va bolang uchun ketadigan nafaqani haddingdan oshmasdan to'g'rilik bilan olsang mayli deb ruxsat berganlar. Ana, mana shu ham nafaqani ayolning haqqi ekanligi. Hatto u nafaqani qo'lida tutib turgan erkak o'zi rozi bo'lib bermasa, bekitib olsa ham mayli ekanligini aytilgan. Ana shu e'tiborlardan shariatda erkak ayolining nafaqa bilan ta'minlamasa yoki nafaqa bilan ta'minlashda nuqsonga yo'l qo'ysa, mahkama orqali ayolning nafaqasi kuch bilan erdan tortib olib beriladi. Bu amal, ya'niki erkak ayoliga ayolini nafaqa bilan ta'minlash vojib bo'lganligi uchun qaysi bir erkak halol pok kasb bilan ayolimni, ahlimni nafaqasini topay deb mehnat qilayotgan bo'lsa, vojib ibodatni ado etayotgan kishi sifatida savob oladi. Qaysi biri dangasalik qilsa, tambarlik qilsa, ish yoqmaslik qilsa, xotinini nafaqasi to'g'risida tafakkur qilmasdan, ishlamasdan, uni nafaqa bilan ta'minlanmasdan yursa, Alloh vojib qilgan ibodatdan bosh tortgan yoki unda nuqsonga yo'l qo'yayotgan kishi sifatida Alloh taoloning oldida gunohkor bo'ladi, xotini va jamiyat oldida jinoyatchi bo'ladi va jamiyat mahkama yo'li bilan ayolni haqqini kuch bilan tortib olib beradi. Mana ko'ryapsizki, mu'mina muslima ayol oila ashyonida bo'lgan paytida umri bo'yi bir tiyin topish undan so'ralmaydi. Hech kimning haqqi yo'q. Er kim bo'lishidan qat'iy nazar, ayol kim bo'lishidan qat'iy nazar, er xotinga o'zingni qorningni o'zing to'yg'iz deyishga haqqi yo'q. O'zingni kiyimingni o'zing topib kiy deyishga haqqi yo'q. Erkak topib berish kerak, erkak topib yig'izish kerak, erkak turar joy va boshqa narsalar bilan ta'minlashi kerak. Ayollarning erlaridagi moliyaviy haqlaridan yana biri to'y haqqidir. Mustahab amal. Nikoh o'qildi, rozi rizolik bo'ldi. Endi shu nikohni e'lon qilish uchun to'y qilish zarur. To'yni er qiladi. Bizdagi o'xshab kelin taraf emas. Kelin rozi bo'ldi. Nimaga rozi bo'ldi? Ota-onasi, tug'ilib o'sgan oilasi, aka-uka, opa-singillari hammasini tashlab o'zi yolg'iz chiqib, boshqa joyga borib, oila qurishga jasorat ko'rsatdi. Bir kelinni, bir qizni boshqa bir oilaga kelin bo'lishiga rozi bo'lish kuyovini oilasi uchun sharaf. Hamma palonchi kelin olyapti ekan deydi, o'g'lini uylayapti ekan deydi. Jamiyatda obro'si oshadi. Kelin olib kelganligini o'ziga yarasha bir xursandchiligi bor. Ana shu kelin bergan sharafni minnatdorchiligi uchun kelinni taqdirlab, kuyov taraf xalqqa osh berib to'y qilishi kerak. Bu ham kelinni kuyovdagi haqlaridan biri.
hukmi mustahab. Hujjat dalil deyiladigan bo'lsa, hujjat dalil Rasuli Akram alayhissalotu vassalom o'zlari onalarimizga uylanganlarida har galda o'zlari to'y qilib berganlar. Birortalariga otangga ayt to'y qilib bersin deganlari yo'q. O'sha vaqtni imkonidan kelib chiqib, qaysidir bir to'yda talqon ulashilgan, qaysi birida burda nonlar ulashilgan, lekin to'y bo'lgan. Rivoyatlarda aytiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zaynab radhiyallohu anhoning to'yichalik to'y qilmaganlar hech qachon. U kishini to'ylarida bitta qo'y so'yganlar, deyiladi. Sahobalardan Abdurrahman ibn Auf radhiyallohu anhu odatda kuyovlar kiyadigan kiyimlarni kiyib, kuyovlar surtadigan xushbo'ylarni surtib kirib keldilar. Rasululloh ko'rib darrov gap nimadaligini fahmladilar-da, "Ha, nima gap?" dedilar. Allohning rasuli ansoriylardan bir ayolga bir donak miqdoridagi tilloni mahr qilib berib uylandim dedilar. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam "Avlim walau bishatin" dedilar. Bir qo'y so'yib bo'lsa ham to'y qilgin. Mana shu nabaviy farmon to'y erkakning zimmasida ekanligiga eng bosh dalil hisoblanadi. Bu Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu shu buyruqqa binoan to'y qilib berganlar, boshqa sahobalar ham shularni qilganlar. Ana bu demak kelinlarni kuyovlardagi, erlardagi haqqi bizdagiga o'xshab teskarisi emas. Qiz taraf sevib qiladi. Uyni to'lg'izishi kerak. Hozir bizda kelin kuyov topishib, kelishib to'y kuni belgilansa, kuyov taraf uy bo'shatadi. Uy bo'shatadi degani uydagi hamma narsani olib chiqib, uyni bo'm-bo'sh qilib qo'yadi-da, kelin buni to'lg'izishi kerak. Agar xudo xola qiziqib kelsa, o'zini uyini ham bo'shatib yuboradi. Kelin bechora taraf buni to'lg'izmasa baloga qoladi. Agar o'sha olib kelgan mebeli chet elniki bo'lmasa ham qabul emas. Qaytariladi. Mani o'zimga mebelchilar o'zimga aytishdi. Biz tuzatib o'rnatayotganimizda xudo xola kirib, bu qayerniki deydi, Toshkentniki desak ko'tardi dedi. Bitta emas, bir necha marta. Dinimizda esa buni teskarisi. Kuyov taraf qilish kerak buni. Shu bahona bilan ajrashib ketyapti odamlar. Domlalarimizdan birlari shu dard alam bilan aytib berdi. Hamma narsa o'sha chet elniki. Faqat bitta choyshab Toshkentda ishlab chiqarganligi uchun ajrashib ketdi deydi. Kuyovni onasi, meni bolam Toshkentda chiqarilgan choyshabda yotadimi deb janjal qilib ajratib yubordi deydi. Qayoqqa qarab ketilyapti bu? Nima degan gap bu? Erkaklar, demak, erkaklik vazifalarini bajara olmay, ayollarga oshirib qo'yishi oqibatida bo'lyapti. Demak, ayollarning haqlari juda ko'p. Biz hozir 3 moliyaviy haqqini gaplashdik. Endi ma'naviy haqlariga o'tadigan bo'lsak, har bir ayol o'zining eridan go'zal muomala, chiroylik, hayot tarzi, saodatli turmushni ta'minlash haqqiga ega. Alloh subhanahu va taolo o'zi erkaklarga amr qilib aytadiki, وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ Ayollaringiz bilan ma'ruf yo'lda, chiroyli, go'zal tarzda muoshara qiling, ya'ni hayot kechiring. Gap so'zni, muomalani, o'zini tutishini, hamma narsani chiroyli qilsin ayoli bilan. Go'zal qilsin, havas qiladigan darajada,
baxt saodatga zamin bo'ladigan darajada qilish kerak. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki, "Va akhadna minkum mithaqan ghaliza." Ayollar, ey erkaklar, sizlardan juda kattalashgan mithoq va'danomani olganlar. Shu oyatni tafsirida ulamolar aytadiki, bu mithoq nima desa, yaxshi yashash haqidagi va'da. Go'zal muomala qilish, e'zozlash, hurmatlash, ayollarni qadrini bilish, qadrini ko'tarish to'g'risidagi va'dani mithoqul g'aliz deyiladi. Qur'onda mana shu gap aytilgan deyiladi. Mana bu narsalarga demak erkaklar hammalari javobgar. Har bir ayolni eridan yaxshi muomala kutish, yaxshi demak turmush sharoitini kutish, go'zal demak aloqalarni kutish, izzat, ehtirom, e'zoz, ikrom kutish haqqiga ega. Shuni qilgan odam Qur'onni ta'limotiga amal qilgan, sunnatga, shariatga amal qilgan bo'ladi, bo'lmasa teskarisiga yurgan bo'ladi. Ayollarni erkaklardagi haqlaridan, erlardagi haqlaridan biri erkak ayoldan o'tadigan ba'zi bir achchiqtirsak, injiqlik yoki shunga o'xshagan narsalarga sabr qilmoqdir. Sabr qilish kerak. Nima uchun? Ayol o'z oti bilan ayol. Ayolning tuzilishi kechagi aytganimizdek erkaknikidan tamoman boshqacha. U ona bo'lish kerak. U xotin bo'lish kerak. U uy bekasi bo'lish kerak. U latofat sohibasi bo'lishi kerak. Bola boqadigan, eriga qaraydigan, boshqalarga qaraydigan shaxs juda zudlik bilan mehrni qo'ziydigan, juda tezlik bilan muhabbat ko'rsatadigan, lutf ko'rsatadigan shaxs bo'lishi kerak. Ayollarda shu narsa bor. Agar dunyoni toshi boshiga kelib qolsa ham bolasi ingrasa darrov bolasiga o'zini tashlaydi. Ilmi nafs ulamolari aytadiki, charchab uxlab yotib qolgan ayol momo qoldiroq bo'lsa, zilzila bo'lsa uyg'onmaydi. Lekin bolasi yig'lasa uyg'onadi. Chunki mehr muhabbat jo'shib toshib turibdi. Bir pasda shu narsa yuzaga chiqadi. Endi mehri tez qo'ziydigan, muhabbati tez qo'zg'aladigan shaxsni achchig'i ham tez chiqadi. Shuning uchun ayollarni achchig'i tez chiqadi. Tabiatan shunaqa. Buni erkaklar tushunishi kerak. Ayolni achchig'i tez chiqsa, shikoyati to'lib toshsa, bir pasda qaynab, so'kib, qarg'ab ketadigan bo'lsa ham, buni ayolligidan shu. Man sabr qilay deyish kerak erkak. Bu tabiat bu. Alloh shuni qilib xalq qilgan. Buni o'zgartirib ham bo'lmaydi. Agar ayollarni o'zgartirsa, ayolligi qolmaydi. Har qanday og'irlikda ham sabr qilib turasan, achchig'in chiqmaydi deb majburlasa, shunga o'rgansa, bu yoqdagi mehr muhabbat nimalari yo'qoladi ayolni. Onalik qilolmay qoladi, xotinlik qilolmay qoladi, uyni bekasi bo'lolmay qoladi. Mana shu haqiqatlarni erkaklar tushunib yetishlari va ayollaridan sodir bo'ladigan, haligindek, demak, jig'iga tegadigan, achchig'ini chiqaradigan narsalarga sabr qilishlari kerak. Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, ayollar qabrg'adan yaratilgandirlar. Qabrg'aning ust qismi esa egri bo'ladi. Uni to'g'rilayman desang, sinib ketadi. To'g'rilamasdan o'zi boricha avaylab foydalansang, foydalanaverasan deydilar. Xuddi shuga. Haqiqatan ayollar qabrg'adan yaratilgan va shuning uchun egriligi bor. Haligi egriligini to'g'rilayman deb har kuni urush chiqarsang, oxiri chatoq bo'ladi. Lekin sabr qilib, ayol kishi shunaqa qiladi, haqqi bor. Mayli, men sabr qilay deb muomalani go'zal qilinsa, ayol o'zini qilganiga bir pasda afsuslanib, uzr so'rab, avvalgidan ham yaxshiroq muhabbat qilib, xizmatni qilishga davom etadi. Mana shu narsani hozirgi zamon erkaklari nihoyatda yaxshi tushunib yetishlari kerak. Sahobalardan birlari uyda
janjal bo'lib, ayollari juda qattiq tegib, haqorat qilib, erkak bo'lsa ham endi borib buni ustidan Amirul Mu'minin Hazrati Umarga arz qilmasam bo'lmaydi degan qarorga keldi-da, uydan chiqib Hazrati Umarni dargohlariga bordilar. Bir ikki marta chaqirildilar, javob yo'q. Keyin chaqirig'ini to'xtatib, quloq solsa, uyni ichida janjal bo'lyapti. Hazrati Umarni xotinlari rosa so'kyapti, u odam indamay turibdi. Rosa odamini topib qo'ydi dedilar, haligi odam qaytdi. Qaytib ketayotgan sahobiyning orqasidan Hazrati Umar chiqib, "O, bu yoqqa kel, chaqirding shekilli, ha, chaqirdim. Kel, nima gap?" "Ha, men sizga xotinimdan arz qilib kelsam, siz mendan ham boshqa chaqiraq ekansiz, shunga qaytyapman" desa, Hazrati Umar kulganlar. Menga qara. Bular novvoyimiz bo'lsa, kir yuvarimiz bo'lsa, oshpazimiz bo'lsa, bola boqarimiz bo'lsa, shunchalarga ham aytolmaydimi? Deganlar. Haqiqatan o'ylab ko'rsangiz shuda. Ayollar bolani tug'ib boqsa, erini kirini yuvsa, nonini yoqsa, uyini tozalasa, ovqatini qilsa, endi bir ikki og'iz gapirsa gapiribdi. Ana shu. Mana shu sabrlik bo'lish nihoyatda yaxshi. Bu degani boshiga chiqarib olish, o'zini haqoratlashga yo'l qo'yib berish degani emas. Uni gaplashamiz. Odob haqqi bor dediga, kecha aytganmiz buni, boshqasi bor. Me'yorida e'tidol bilan bo'ladi bu narsa. Ayollarni erkaklardagi haqlaridan yana biri, erkaklar ayollarni ayollik e'tiboridan, yashash tarzi dan kelib chiqib, ularga vaqtida hazil mutoyiba qilib, ba'zi bir ko'ngil xushi ishlariga sharoit yaratib berishlari kerak deyiladi. Bu ham ayollarning erkaklardagi haqlaridan hisoblanadi. Bu ishda dalil hujjat qilib Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning o'zlarining holatlari bayon qilinadi. Oysha onamiz aytadilarki, bir kuni Rasuli Akram alayhissalotu vassalom bilan yugurish poygasi o'ynadim. Yugurish poygasida men o'zib ketdim. Keyin vaqt o'tib, men bir oz go'sht yig'ib semirganimda yana poyga qilaylik dedilar-da, poygada u kishi o'tib ketib, haligi bilan bir-bir bo'ldi dedilar degan hadis bor. Demak, Rasululloh 60 dan oshgan kishi, Oysha onamiz yosh 15, 16, 17 yoshli bo'lishlari mumkin. Mana, demak, shu ayollarini ko'nglini bir xursand qilish, ayolligini e'tiboridan bir ko'ngil yozish maqsadida mana shu ishni qilgan ekanlar. Yana Oysha onamiz aytadilarki, bir kuni uyda o'tirgan edim, shovqin suron ko'tarilib qoldi. Keyin taraqa turuq bo'lib qoldi, Rasululloh Oysha bu yoqqa kel, mana uni qaragin dedilar. Yugurib chiqib borib qarasam, bir habashiy ayol doira chalib qo'shiq aytyapti. Atrofida o'yinga tushishyapti. Keyin borib, men deydi, jag'imni Rasulullohning yelkalariga qo'yib tomosha qildim. U kishi bo'ldimi, to'ydingmi desalar, yo'q deb turaverdim. U o'yinni tomosha qilishdan ham meni Rasulullohning oldidagi qadrim borligidan xursand bo'lib turar edim deydilar. Ana shu holat davom etib turuvdi. Hazrati Umar kelib qoldi deydilar. Hazrati Umar kelib qoldi, hammasi tum-taraqa bo'lib qochib ketdi. Haligi habashiy ayol doirasini tagiga qo'yib o'tirib oldi yerga. Rasululloh kuldilarda, insu jinni shaytonlari Umardan qochdi, yur endi uyga kirib ketdik deb, uyga kirib ketdik deydilar. Mana shunga o'xshagan, demak, holatlar Rasul Akram alayhissalotu vasallamning o'zlarining hayotlarida bo'lganlar. Oysha onamiz o'zlari rivoyat qiladilar. Savdo onamiz radhiyallohu anha qiziq-qiziq gapiradigan kishi bo'lganlar o'zlari. Har zamonda shunaqa qiziq gaplardan gapirib, Rasulullohni kuldirib ham turardilar.
ana shunga o'xshagan, demak, rivoyatlarni qator-qator keltirilgan. Nubuvvat xonadoni xonimlari kitobida o'qisalaringiz, bir qanchasi kelgan shu Oysha onamizni, nimalarida Savdo onamizni haqlaridagi boblarda mana shu narsalar kelgan. Demak, erkak kishi shu ayolni ayolligini bilib, mana shunaqa ba'zi bir shariat qoida qonuni doirasida shariatda ruxsat berilgan chegarada shularni qilsa, demak, kerak, ya'niki lozim narsalardan. Endi shu bilan birga ulamolarimiz ta'kidlaydiki, mana shu demak, hazil mutoyiba, kulgi, ko'ngil xushi narsalarda erkak kishi mo'tadil bo'lishi kerak. Juda siqib qatirib ham qo'ymaydi, juda oshirib, haddidan chiqarib ham yubormaydi. Mo'tadillikni demak, qasd qilinishi kerak deyiladi. Shuningdek, nafaqada ham. Nafaqada juda qisqa ham qo'yilmaydi, juda isrof tarziga ham o'tib ketilmaydi, balki o'rtacha yo'l tutiladi. Iqtisod bilan yaxshilik hammasiga yetarlik qiladi, lekin haliga faxrga, manmandlikka, xo'ja ko'rsinga, isrofga o'tib ketilmaydi. Shuningdek, rashk ma'nosida ham. Rashk degani sherikligi yo'q narsani bir odam boshqadan qizg'anishini rashk deyiladi. Demak, musulmon erkak ayolini rashk qiladi, lekin bunda ham haddan oshib ketmasligi kerak. Me'yorida bo'lish kerak. Juda rashk qilmasa kerak ekanini tashab ham qo'ymaydi, rashk qilish kerak deb qatirib ham yubormaydi. Demak, mo'tadil bo'lishi taklif qilinadi. Mana shu, demak, erkaklardan ayolga bo'ladigan munosabatda talab qilinadigan omillardan hisoblanadi. Yana ayollarni erkaklardagi haqlaridan biri ta'lim haqqi. Ya'niki ayol kishi uyda yashayapti, uni ta'limini er yo'lga qo'yishi kerak. Shariat ahkomlarini o'rgatish, ibodatlarni, er-xotinlik munosabatlaridagi shar'iy qoidalarni, ayollarning o'ziga xos masalalarini ham erkak ta'lim berishi kerak. Bu erkakning vazifasi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytgan: "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum naron." Ey iymon keltirganlar, o'zingizni ham, ahli ayolingizni ham do'zaxdan saqlang. Odamlar so'rashgan, qanaqa bo'ladi bu saqlash desa, "Allimuhum va addibuhum." Ta'lim beringlar, odob beringlar deyilgan. Demak, mana shu ayollarga xos o'zi masalalar bor, ayollarni o'zlariga xos. Shularni erlari bilan bo'ladigan munosabatlar bor. Ularni ibodat, boshqa tarafdagi hamma narsani erkak mas'ul. Ayoliga o'rgatish kerak. O'zi bilmasa, o'rgatadigan odam topib kelib o'rgatish kerak. Hammasini halol, pok, shariatni demak, doirasida bo'lishini ta'minlashi zarur. Bu ham ayollarning haqqi, erkaklarning vazifasi, majburiyati, mas'uliyati hisoblanadi. Shuningdek, ayollarning haqlari, erkaklarning mas'uliyat majburiyatlaridan hisoblangan ishlardan biri oilada paydo bo'ladigan muammolarni to'g'ri va tinch yo'llar bilan hal qilish ham erkakning vazifasi. Orada kelishmovchilik chiqib qoldi, urush janjal bo'ldi, sovuqchilik tushdi, yana nimadir bo'ldi. Shularni yaxshi yo'l bilan, odob doirasida hammasini hal qilib, o'rni-o'rniga qo'yib, muammoni yo'q qilish erkakning vazifasida. Kecha bir qator narsalarni aytib o'tdik, vaz qiladi, hijrat qiladi, u qiladi, bu qiladi deb. Mana oxiri kelib, demak, juda ikkovi taraf bir-biriga kelisholmay qolsa, erni qarindoshlaridan bitta, ayolni qarindoshlaridan bitta hakam olinadi. Ikkovlari o'zini qarindoshining gapini eshitib kelib, muhokama qilishib, hal qilishadi. Nima bo'lsa bo'lsin, paydo bo'lgan muammo noqulaylik tinch yo'l bilan, odob doirasida, yaxshilik bilan hal qilinsin.
Bunu yo'lga qo'yish erkakning vazifasi, ayolning haqqi hisoblanadi. Erkakning haqqi, ayolning haqqi, erkakning vazifasi bo'lgan katta ishlardan yana bittasi, erkak kishi, har bir erkak taloq masalasini o'zi yaxshi o'rganib yetib, ana shunga demak amal qilishi va taloq degan so'zni og'ziga olmaslikka harakat qilishidir. Bugungi kunga rosa kerak shu gap. Bugungi kunda erkaklarning ko'plari taloq nimaligini bilmaydi yoki tushunmaydi. Taloqni xotinni o'ziga bo'ysundiradigan qurol deb tushunadi. O'zi ojiz, gapini xotiniga o'tkaza olmayapti, taloq bilan qo'rqitadi. Lekin aslida esa taloq abghadul halali ilalloh. Allohga eng yomon ko'rilgan halol narsa taloqdir. Yahtazuhu arshur rahmani. Agar taloq voqi bo'ladigan bo'lsa, Allohning arshi larzaga keladi. Shunaqa yoqimsiz narsa bu. Taloqni faqat va faqat yashashga imkon qolmaganda ishga solish uchun erkakka berilgan haq. Agar har bir erkak taloq nimaligini o'rgansa, taloq qilolmaydi. Mana kitoblarda keldi, ba'zida o'qigan bo'lsa kerak, lekin nimagadir ayollar ko'p o'qiyapti. Nikoh, taloq masalalarini ayollar juda yaxshi o'qishyapti, erkaklar beparvo. Ana erkak agar taloqni o'qiydigan bo'lsa, haligi gap, taloq Allohga yaxshi ko'rmagan narsa ekanligi hammasini tushunib yetadi. Mabodo taloq qiladigan bo'lsa deyiladi, sunniy taloq qilsin. Sunniy taloq nima? Desa, sunniy taloq shuki, ayol pok, ya'ni hayzdan poklangandan keyin unga yaqinlashmasdan turun, bir taloq qo'yishdir, deydi. Bu degani nima degani? Ayolimon urushib qolib, taloq qilmoqchi bo'lgan xotin kutib turish kerak. Ayolini poklanishini, hayz ko'rishini, undan poklanishini, undan keyin yana keyin bitta taloq qilib, yana ikkinchisini kutib turish kerak. Ungacha o'ri ochiqdan tushib bo'ladi. Ayoli poklanib, taloq qilishga salohiyatli bo'lguncha, er ochiqdan tushib, gapidan qaytib, birga yashayveraman degan holatga kelib qoladi. Mana, demak, taloqni bilsin degani shundan. Erkak bilsin degani shundan, chunki ayolning ishi yo'q bunda. Mana shu narsalarni, demak, yo'lga qo'yilsa, yaxshi bir tartibga solinsa, erkakligini bilib, o'zining mas'uliyat majburiyatini vijdon bilan ado etsa, ayol ayolligini bilib, o'zining oiladagi mas'uliyat majburiyatini vijdon bilan ado etsa, dunyoda ana shu oiladan baxtiyor oila bo'lmaydi. Saodatli oila bo'lmaydi. Mana shu haqiqatni biz tushunib yetishimiz kerak. Boshqa haqlar qatori erlar ayollarining haqqini, ayollar erlarining haqqini vijdon bilan savob umidida ado etib borsalar, dunyo obod bo'ladi, go'zal bo'ladi, oilalar mustahkam bo'ladi. Ulardan yaxshi farzandlar tug'ilib voyaga yetadi va bu oilalarni qo'shilishdan tarkib topgan jamiyatlar ham mustahkam, go'zal, chiroyli jamiyatlarga aylanadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni mana shu aytib o'tirgan gaplarga amal qilib, baxti, saodatga erishishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Arab tilida ahun degan so'z tug'ishgan aka-ukaga ham ishlatiladi birlikda. Tutungan do'stga ham ishlatiladi. Men misol uchun ukamni axi deyman.